أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله. المقصد الثاني في المنصوبات. الأسماء المنصوبة 12. المفعول المطلق وبه وفيه وله ومعه والحال والتمييز والمستثنى واسم إن وأخواتها وخبر كان وأخواتها والمنصوب للتي لنفي الجنس وخبر ما ولا المشبهتين بليس. فصل. المفعول المطلق وهو مصدر بمعنى فعل مذكور قبله ويذكر للتأكيد نحو ضربت ضربا أو لبيان نوع أو لبيان نوع نحو جلست جلسة القارئ أو لبيان العدد نحو جلست جلسة أو جلستين أو جلسات ويكون من غير لفظ الفعل المذكور نحو قعدت جلوسا وأنبت نباتا وقد يحذف فعله لقيام قرينة جوازا كقولك للقادم خير مقدم أي قدمت قدوما خير مقدم ووجوبا سماعا نحو سقيا وشكرا وحمدا ورعيا أي سقاك الله سقيا وشكرتك شكرا وحمدتك حمدا ورعاك الله رعيا. İkinci maksat ziber okululgan isimlerininki hakkıdır. Ziber okululgan isim 12 kısımdır. Mef'ul mutlak, mef'ulun bi, mef'ulun pihi, mef'ul le, mef'ul me, hal, temyiz, müstesna, inninin ismisi ve ol inninin biraderlerinin isimleri, kânininki habri ve ol kânininki biraderlerininki habri ve lavdan ziber okulgan isim ki cinsini nefi kılış için idi. Mavalanınki haberidir ki oxştolğucu idi, ol mavalanı leysige. Leysige oxştolğan mavalanınki haberidir deydi. Benim şu 12 isim Arap tilida ziber okuludur deydi. Fasl. Mef'ul mutlak ve ol mef'ul mutlak mastardur zikr kılınğıcı pilinin manisi bilen şu zikr kılınğıcı pilininki manisi bilen boğan bir mastardur. Şu mastarninki aldıda deydi. Ve zikr kılındı o mef'ul mutlakını takit için zarabtu darben diyen oşan. Ya ki nev'ini bayan kılış için mu zikr kılındı. Celestu cilsetel kari diyen oşan. Ya ki sanni bayan kılış için buludu. Celestu celseten ya ki celestu celseteyni ya ki celestu celsatin diyen oşan. Ve buludu şu mef'ul mutlak zikr kılınıcı pilinin lafzininki gayridimma bu kalıdı. Ka'attu culusen ve enbettu ve enbete nebaten diyen oşan. Ve bazı da düşürüldü. Şu mef'ul mutlakninki pilini karine kaim boğa vaktiniki yüzüde düşürüldü. Düşürülüşü durust cehette düşürüldü. Seninki kelgen kadem besip kelgen adamga deganiga o'xshagan xayra maqtamin deganiga o'xshagan. Ya'ni kelding sen bir kambag'alniki yaxshi kelish edi
depti. Ve yine düşürüldü bazıda şu mef'ul mutlaqning fiilini vücub tariqasida, yani vacib bo'lish tariqasida sima bo'lgan holatda, anglangan holatda deydi. Sakyan, shukran, hamdan, ra'yan degan o'xshagan. Ya'ni saqakallohu sakyan ve şekertike şükran ve hamidtuke hamden ve ra'akallahu ra'yen doğru esli dedi. Biz hem de Hidayetün Nehvi degan kitapni o'qiyapmiz yani. Şu Hidayetün Nehvi degan kitap, Kafi degan kitapninki osonlashtirilgan misollar bilan shuningdan ilingan bir kitap. Bu kitapninki o'zini yani musannif bir muqaddima, onundan keyin 3 qismga bir xotimiga tartib berdim degan. Yani oldingi darsimizda muqaddimasi tugab, onundan keyin şu 3 qismga o'tgandik. Birinchi qism ismning bayoni deb. Yani bu mandakan bir muqaddima 3 maqsad bir xotimiga tartib berdim deganda şu yilki ism 2 qism bo'ladi, mu'rab mabni bo'ladi deb. Şu mu'rab bo'ladigan ism bu isim ne bo'ldi? 2 bab bir xotim bo'ladi deb. Ondan keyin şu isim mu'rab, isim mabni bo'ladi deb, isim mu'rab bir muqaddima 3 maqsad bir xotim bilan tugaydi degandi. Tugan bo'lgandan keyin yuqorida mana muqaddima bilan ondan keyin 3 maqsadga, 3 maqsadniki birinchisi bo'lgan arab tilida zir o'zi pash o'qilgan ismniki ustida to'xtalgan to'q. Arab tilida pash o'qilgan ism qancha yuqorida deganga asosan 8. O yuqorida nima qildi? O tugidamdi. Biz hamda şu 3 maqsadniki ikkinchisi bo'lgan nima keldi? Şu arab tilida zibar o'qilgan, yani bu ikkinchi qismda biz shuni uchun keldik hamda. Mana arab tilida zibar o'qilgan ism bu yilki birinchi babninki qanchinchi maqsadi, ikkinchi maqsadi. Birinchi maqsadi pash o'qilgan ismning ustida bu tugidi 8 donitdi. Endi ikkinchi maqsad keldik. İkinci maqsad arab tilida zibar o'qilgan ismlarninki ustida bo'ladi endi. Ya'ni arab tilida omilninki sababi bilan zibar o'qilgan ismning ustida nima qilamiz? To'xtaymiz. Endi bu mushuni biz o'qigandan keyin mana qandaq ismni zibar o'qiydiganligini biz uni uchun bilamiz. Yuqorida yani arab tilida qandaq ism pash o'qiladi, biz uni nima qilamiz? Uni nima qildik? Uni bildik. Hozir endi arab tilida zibar o'qilgan ism qancha ekan? 12. Yani 12 isim arab tilida nima o'qiladi ekan? Zibar o'qiladi ekan. Ondan o'g'andan keyin mushu ismlar bo'lib qolsa, nadilar biz uçaniki o'zida, yani arab tilida zir-zibar qo'yilmaydi ani. Shu zir-zibar pash degan bir narsa yo'q. Şu chekit bilan şu harflar bor. Şu boshqa millatninki harflarga bu arab tili nima qilmaydi? O'xshamaydi. Mesela bizningki Uyg'ur tilininki zir o'qidik, pash o'qidik deganning o'zida harf bor. Ma'noda nima yo'q? Harf yo'q. Tamam, harf unda yozilmaydi. Yani harf yo'q. I'robni biz yuqorida nima dedik? 2. Bilsa i'robi harfi, yana birisi nima? I'robi harakati dedik. İrabi harfi bo'lgan vaqtning o'zida o'qiymiz, zodi o xatti yoziladi. Ammo i'robi harfi bo'lgan vaqtning o'zida u nima qilmaydi, o yozilmaydi. Tamamda o harfga aloqador i'rob bo'lsa, uni ko'p vaqtda Qur'ondan boshqa kitoblarda va ba'zi hadislarda yozib qo'ydi. Uningdan boshqa yerda, boshqa kitoblarda nima qilmaydi? Arab tilida yozilmaydi. Yezilmagandan keyin hamda
Biz hem de amil deganni bildik, ma'mul deganni bildik, i'robni bildik, i'robni bir kelimeniki nega qo'ydiganligini ham nima qildik, bildik. İşte hemen de o i'robni ne qo'ydi ekanmiz, shu bir kelimenin eng oxiriga qo'ydi ekanmiz, beshiga, o'ttirga qo'yilolmaydi ekan. Ondan keyin amil ma'mulni bilgandan keyin yuqorida avomilni o'qidik qani. Ondan keyin shu e'tibordan qandaq ism zibar o'qiladi, hozir mushunga nima qildik, keldik. Ondan keyin arab tilida zibar o'qilgan ism qancha ekan? 12. İşte hemen 12. Bu hech qanday yerda o'zgarmaydi shu. Masalan, pesh o'qilgan ism arab tilida 8 dedik. Muşu nahviga aloqador bo'lgan kitoblarni hozirgi o'qilayotgan, o'qitayotgan, yangi chiqqan shu nahviga aloqador kitobni hammani o'qisang shu gapni qiladi, boshqa gap yo'q. Ya bir 7 yoki 9 ya 10 bo'lib qoldi deydi, ammo shuning ichidagi gap bu, hech qanday o'zgarmaydi. Masalan, hozir arab tilida bizlar o'qilgan ism qancha dedik? 12 dedik. Bu hech qanday o'zgarmaydi. Zaten muşu isimler zibar o'qildi degan hammasi ittifoq. Ammo son jihatdan ba'zi olimlarning tushunchasiga asosan ba'zi kirgizib oladi. Ba'zi biraz tarmoqlatib ochqidi. Shuni ona anladıkken son jihatda egizpas bo'lsa-mu, lekin asosiy jihatda bu nima qilmaydi. Hammasi ittifoq, ixtilof, o'xshamaydigan tarafchi yo'q. Shuna kitob o'qigan vaqtingizda hammani o'qish ketmaydi. Har bir fandan yo 2 en eşit gelse 3 kitabını okusaklı bulunan gibi. Vay, Magiday Nehvini okup onun dikin, mayad, kitap bakıp ben yaxşı kelmez deyip onu okusak. Onun dikin yeni bir kitap çıkıdı. O mu deyip okuyasın bulmaydı. Hem de okan dikin aşo baştaki kitabını nayt obdan pişik düşünüşlük kılıp okusak. Kağalları anladıyken bunuğa nem boludu o kağalları bununki aldı da yine şu biz okupuptumuz ya okuduklarımız deli galetkelerimiz. Hem örgütümüz hem bilimiz. Mene bu zibar okulga isimdeki birisi mef'ul mutlak deyilgan bir isim var. O mu zibar okuldu? İkincisi mef'ulun bihi deyilgan bir isim var. Bu mu zibar okuludu? Üçüncüsü mef'ulun pihi deyilgan isim var. Bu mu zibar okuludu? Dördüncüsü mef'ul leh deyilgan bir isim var. Beşincisi mef'ul me'e deydigan men isim var, bu mu zibar okuldu. Yani demek Arap tilida mef'ulga ait bo'lgan ismniki hammasi nima o'qiladi ekan? Zibar. Tamam, bu hech qanday o'zgarmaydi. Buni bilib olishimiz kerak. Yani keyin shu zibar o'qilgan shu yilqi ismniki ismi, yani o şu yukarıdaki amel ma'nisi qarab bidam lahu deyotgan, bidam ma'u deyotgan, bidam mutlaq deyotgan, bidam maf'ulun bi deyotgan a tarafdan nima qilmaydi, o'xshamaydi. Mana 6-si hal. Mana arab tilida hal bo'lib kelgan ismi zibar o'qildi. 7-si tamyiz. Mana arab tilida tamyiz bo'lgan ismi nima o'qildi? Zibarcho o'qildi. 8-si mustasna. Mana mustasna bo'lgan ismi nima o'qildi? Zibar o'qildi. 9-si inninki ismi zibar o'qildi. Inning birodarining ismi ham zibar o'qildi. 10-si kanun xabri, kanun birodarining xabri ham zibar o'qildi. 11-si cinsini nafi qilish uchun kelgan laninki bir nima zibar o'qilgan ism bor. Bu mu zibar o'qildi? 12-si laysa o'xshaydigan mavalarninki xabri nima qiladi? O zibarchi o'qiladi. Mana yuqorida laysa o'xshaydigan mavalarning ismi pesh o'qildi marfuatning qatorida. O tugidi. Bu, yani demek arab tilida zibar o'qilgan ism qancha ekan? 12. Mana shu 12 ism zibarchi o'qiladi deydi. Fasl. Endi 12 isim aşında zibar o'qilmoqchi. Zibar o'qilmoqchi bo'lgandan keyin endi buniki qisqacha ismi ashu. Endi bu hozir endi tafsili ahvolga tushdi endi. Maf'ul mutlaq degan nima, maf'ul lah degan nima, maf'ul bi degan nima, buning ustida tushdi endi. Endi fasl maf'ul mutlaq
Ol mef'ul mutlak o bir mester deydi. Yani mef'ul biz onu bilemiz. Fail mef'ul. Bunu bilemiz qo'ymdi. Fail degan nima degan gap? Qilg'uchi degan gap, mef'ulchi, qilinuvchi degan gap. Lug'at ma'nosi shu qo'ymdi. Yani bu asosan nimaniki ustida bo'ladi? Shu mutaaddi fillarniki ustida deyilgan gap bu. Lazım filda mef'ul bormi? Yo'q. Shunaqa endi. Unda o'ndan mutaaddi fil ana biz o'qiyotganimizda ana 3 xil bo'ldi deb o'qidik-ku. Bir mef'ul tajovuz qiladigan, ikki mef'ul tajovuz qiladigan, 3 mef'ul tajovuz qilgan mutaaddi fil bor dedik. Yani bu yer birinci mef'ul olsun, ikinci, üçüncü mef'ul olsun, hemmisi nima o'qiladi? Zibarchi o'qiladi. Endi zibar o'qigan vaqtning o'zida bu mef'ul zodi. Mef'ul olan zibar o'qiladi. Birinchisi mef'ul ki nima edi o? Mutlaq edi. Mutlaq degan nima gap? Ittaqa yutliqu itlaqan fa huwa mutliqun va zaka mutlaqun. Nima degan gap mutlaq degan? Mutlaq. Atlaqan nima qildi? Itlaq. Onu kuvvetli degan gap. Öz ixtiyoridan qanday qilsang mayli, uning hech qanday bir mayada to deydigan, bunda chigib qo'ydigan, uni qo'ydigan bir narsa yo'q degan gap bo'ldi. Ana o'ndan mef'ul mutlaq degan, boshqa mef'ulning hammasiniki bir aqil nimasi bor, chigi bor. Lahu, bihi, fihi, ma'hu deb ashuni chigib qo'yamiz. Ama bu mef'ulchi unda chigi yo'q. Mutlaq yani o chigikni xoli yo'g'an nima u? Mef'ul degan gap. Unda o'ndan bu mef'ul mutlaq degan nima? Mushu mef'ullarni mushu ta'rifida bilvasan bo'ladi. Bu yilki men yilki dars nimqa vaqtimizda necha qata hammani aniq deb qo'ydim. Bir odam savol so'rsa, mushuni desang javob to'g'ri bo'ladi deb. Bu xiyoliy emas. Biz kitobda nima degan bo'lsa, shuni qilishimiz kerak. Ma savol javobda bor yilki umumiy xiyoliy tarafdan bunda javob bergan gap. Bu nima mesela arab tili ne o'qishga maqsad nima desa, nima debdi? Arab tili masalan o'qishga maqsadimiz arab tilini obdan o'qish. Deb ko'pdi to'g'ri, arab tilini o'qish g'oya shu. Lekin biz hidoy nahvida o'qigan vaqtning o'zida 5 yil o'qigan vaqtning o'zida g'oya o emas. Tamamda siyonatul zihni anil xata'il labziyyi fi kalamil arab degan shu. Tamamda shu bo'ladi. Munsirib, g'ayri munsirib degan gap masalan. Endi mef'ul mutlaq degan nima ekan? Mef'ul mutlaq degan u bir mastar. Mastarni bilamiz-ku endi. U mastar bo'ladi deydi bu. Farqi müşta aytib qolsin. U mef'ul mutlaq bo'lgan ism jazman bir mastar bo'ladi. Shu mastar bo'lgan vaqtdagi o'zida shu mef'ul mutlaqniki oldida bir fil zikr qilinadi. Shu mef'ul mutlaqning oldida bir fil nima qilib zikr qilinadi. Zikr qilgandagi bu mastar shu mastarniki oldidagi shu filning ma'nosi o'xshash chiqadi. Masalan, darabtu zarban. Şumu urduman urmoqligi. Buni mef'ulun bihi qilolmaydi. Masalan, mef'ulun bihi qilsak ne deb ma'no ya ga deb ma'no etamiz. Ana o'g'an ekan uni qarta urduman urish ne deb ma'no etib olamda? Ha? Bizan. Zarabtu zarban degan gap. Zarabtu zaydan degan gap. Ha. Unda o'g'anda darabtu zarban urduman urish ne deb olamda? Urganın urdum degan bo'lamda, yo'q. Undan o'g'anda ekan zarban degani mef'ul mutlaq, zayd degani ism. Ya'ni mef'ul mutlaq bo'lgan narsa shu yuzniki oldidagi shu filninki ma'nosi bo'ladi. Shu filni ta'kidlash uchun bo'ladi. Ya'ni darabtu zarban degan odamniki maqsadi darabtu degan gap. Jazman urdim deganning o'rnida bo'ladi. Bu. Xo'sh, mef'ul mutlaqni bilib oldik. Mef'ul mutlaq nima desa, men mush gapni deb qo'ysa, va mastarun
bifi'lin mezkurin qablahu deb shunday shartni yazsak savolga javobiga 100 bo'ladi. Va zikr qilindi. Bu maf'ul mutlaqni ta'kid uchun. Yani yüzündeki aldığındaki pilin ma'nosi bo'ladi ya, aşı pilni ta'kid kuchlantirish uchun. Bunun uchun nima qilamiz? Zikr qilingan ish shu bo'ladi deydi. Endi bu ta'kid degani bilimizga biz zikr. Bir adam mana deb qo'ysa ta'kid emas, andagi ish qatorisi ta'kid bo'ladi. Arab bizning Uyg'ur tili unday emas. Arab tilida işte alayetlik var ekan. Yani darabtu nima? Darban. Desek, aşı zarban mana nima uchun bo'ldi? Nima uchun bo'ldi zarban? Ta'kid. Ta'kid nimani ta'kidlaydi o? Yüzün aldığındaki amil olan pilini ta'kidlaydi. Yani nima demakchi? Zarabtu darban degan gap, darabtu degan gap bo'ladi degan gap. Bir adam zarabtu zaydan degan gap bilan zarabtu darban degan gapning o'ttirish jazma farqi bor. Bu ma'noda o'qimiz uni. Yine ba'zida zikr qilinadi, yoki zikr qilinadi shu maf'ul mutlaqni nev'ini bayon qilish uchun. Yani yüzün aldığı bir pil keldi ya, şu pilninki o türcek, cik türünü bildirdi o pil. Şu bildirgendeyken o maf'ul mutlaq kirip şu türünün içindeki mahildeki tür degenin bildirişin bolu deydi. Mesela Celastu cilsetel qari. Oltudum ben Karahanımın oltuğundak oltuğdu depti. Onda ondayken bu şu cilset degeni mi? Maf'ul mutlaq. Ama yüzün aldığı kelgen pil, amel pil var. O amel pil nima? Olturuş. Olturuşun bir türü kança? Cik. Tamam mı? Karimdek o adam jükülüp oturdu. Mutikebbirde çadazı kurup oturdu. İşe tamam oturdu. Andak oturdu. Mandak oturdu. Türü cik. Onda o andaki aşağıdaki mef'ul mutlak. Yani aşağıdaki yüzündeki amelinki, işçideki pilninki yüzün aldığı zikir kılgan. Aşağıdaki türünü küpedi o. Zikr qilibcho debadi. Bunda uchimcho bo'ladi deydimdi. Yoki zikr qilinadi maf'ul mutlaqni nima uchun? Nev'ini yoki sanni bayon qilish uchun. Yani ayadamdi. Yılk mef'ul mutlaqning aldığındaki zikr kılgan amil nima? Amilniki ma'nosini sanına cik sanını bildirdi. Tamam cik sanını bildirdi. Ama mef'ul mutlaq kirib şu sanniki ancidana bupto deganligini nima qilish uchun, uqtirish uchun bo'ladi deydi. Masalan, jalastu jalsatan. O'ltirdim men bir qator, ya ikki qator, ya uch qator desa, o'ltirishning soni cik. Bir adam bir qancha qator o'ltirdi endi. Unda o'g'andikin bir katım oltudum deyiş üçün qanday qiladi o adam? Men oltudum men, yani jalastu jalsata degan gap. Bir qata oltudum degan gap. İki qata oltusu uchun jalastu jalsatayni. Bir qancha katım oltusu uchun jalastu jalsat deydigan gap. Men buning uchun nima qiladi o? Bo'ladi maf'ul mutlaq deydi. Buni nima qilib qo'ying uni? O'qib qo'ying shunday kitoblarda, shunday kelib qolsa, shunday men nima qilamiz uni? Ma'nochi etimiz deydi. Yine hani yukarıda dedik mef'ul mutlaq degan nima ekan? Yüzninki aldığındaki pilninki yüzninki aldığındaki pilninki ma'nosida keladi deb. Yani demek mef'ul mutlaq bilan tamam de mef'ul mutlaq bilan mef'ul mutlaqniki amil bo'lgan pilninki labziya ma'nosi o'xshash bo'ladi degan gap bo'ladi. Tamam de darabtu zarban dedik nima bo'ldi ana? Darban o'xshash bo'ldi. Jalastu jilsatal qari dedik, jalasamisi o'xshash bo'ldi. Nima ayadi deydi o? Endi maf'ul mutlaq ham labziya yüzün amil bo'lgan pil bilan ma'noda o'xshash bir bo'lishi kerak. Mayada deydi ba'zida bo'ladi maf'ul mutlaq ash maf'ul mutlaqniki oldida zikr qilingan pilning labzini g'ayri deb qoladi. Labzi boshqa ma'nosi bir bo'ladigan
Mundaq nimelermi ba? Mef'ul mutlaqlarmi ço? Ba deydi endi. Mesela qa'attu julusan ve enbata nabaten degan o'xshagan. Mesela qa'da nima qildi? O'ltu degan gap. Jalasa nima qildi? O'ltu degan gap. Unda o'g'anda julusan mef'ul mutlaq. Mef'ul mutlaq bo'lgandan keyin bu jalasada qa'dan lafzi o'xshadimi? O'xshamadi, ammo ma'nosi cho bir. Bunda ish cho'p bo'lib qoldi. Mesela enbata nabatan dedi. Enbata degan nima? O sulas mezit. İşte enbata degan inbatan bo'lish kerak. Mef'ul masdari. Unda olmaz. Nabata sulas mujarradniki deymiz oldu. Lafzi bo'lib qoldi. Men mushunda bo'lgan ishlar cho ba deydimdi. Yeni bir gap endi yuqori dedik. Mef'ul mutlaqniki yuqorida jazman amilchi bo'ladi dedik. Qani yuqori shunda dedik endi. Yüzün aldı zikr qilgan filning ma'nosi ol degan gap. Ya'ni mef'ul mutlaqning oldida bir amil nima qilinadi? Zikrchi qilinadi. Deyiladi dedik. Ham davomli mashta qo'lamdi desa, yo'q, unda ish yo'q bo'lmaydi deydi. Qanday desa, ba'zida şu mef'ul mutlaqniki amil olgan filma nima qilib ketib qoladi? Lafzimiz uchib ketib qoladi. Lafzi uchun yo'q, lafzi deyilmaydi. Ma'nosi bo'ladi ammo qanday joyda uchib ketish bo'lib qoladi desa, qarina qoyim bu, qarina tepilgan vaqtimizda. Aşağıda aşı mef'ul mutlaqniki amil fili bayağı uchib ketibdi deydiğanga bir delil, bir işaret. Aşağıda şunda bo'lgan vaqtning o'zida uchib ketgan ishchi ba. Aş işaret, aş belga qarab, ha, buniki fil makan deb o'qila olamiz deydi. Bunda tushuniki o'zi nima o? Durus. Tushunsangiz mayli, tushunmayli, shu omilniki o'zini lafzingizda disingizin bo'ladi deydi. Masalan, bir odam sana qadam keltirgan bo'lsa, masalan, ijroq yerda safar qilib, nima deysa, xayra maqtamin, yaxshi kipsiz degan gap. Yaxshi kipsiz degan gap. Ya'ni xayra maqtamin degan maf'ul mutlaq. Mef'ul mutlaq bo'lgandan keyin buniki amili qadimta degan amil oldu. Bu nima qilib ketdi? Yo'q, tushib ketdi. Bu yerda tushib ketishga bu yer nima delil, nima paket oldu? Chunki odamniki aşağıdan dikildab kelganligining o'zi qadimta degan filning tushib ketib deganini nima qildi? Yerda uqtidan menib kelgan dekinimdi. Bu deydi. Shu yerda xayr maqtamin degan shu maf'ul. Bu durus. Yine ba'zida yine şu mef'ul mutlaqniki amil olgan aş filni tushiriyotimiz, tushirishimiz nima o? Vacib. Nima tushirish nima o? Vacib. Eğer bunu tushirmayda biz kallamızga kelganini shu qiyos qilib desek, men arab tilida noytibek nahviy olimlar oldida cho'ng gunoh o'tkazgan bo'lamiz endi. Endi bu mef'ul mutlaqniki amilniki tushib ketishinki vacib bo'lishi tushirsa qat'iy bo'lmaydigan bo'ldi. Bu qat'iy bo'lmaydiganligi o'zi qiyosiy emas. Nima o? Simai. Anlagan holat. Ya'ni arablardan anlab mushundaq ha tushib ketibdi buni deymiz. Anlagandaki bizim onudaki shundaqcha deymiz. Buni qiyos qilib, voy arab paloni filniki amilni mef'ul mutlaq amil tushirib yetibdi, anda ho'nki Mehmetday deyishchi bo'lmaydi. Faqat arablardan onunki nemisidan, mesela Qur'oni Karim yoki hadis, onun başka kitap va so'zlardan nima qilamiz uni anglaymiz deydi. Mesela nima deb sakyan deydi. Zibar o'qildi bu isim, bu mef'ul mutlaq. Buniki amili saqakallahu degan, saqa degan pul tushib ketdi. Bu tushib ketishi nima vacib? U yerga apirib bir odamga duo qilmoqchi bo'lsak, hamda chunki qurg'oq rayon bo'lgandan keyin arablarga duo qilgan gap. Saqyan deb qo'ygan gap. Shu qurg'oqchilikda suv yo'q va Alloh taolosini sug'asin deb. Chunki suv degan ulug'bek muhim qurg'oqchilik bo'lgandan keyin. Endi biz apirib bu yerda saqakallahu saqyan desak, ajoyib sat anladı ular. Qandaqki Xitoy Uyg'urcha gap qilishni sat anlagandek, o'shuna anladı. Shu undaq saqakallahu saqyan desakchi bo'lmaydi endi. Endi hamdan debdi. Rahmat sizga. Alloh hamd etaman. Degan gap. Bu yerda endi meni maf'ul mutlaq hamdanniki o'zi ra'yamu nima maf'ul mutlaq buniki omillarning hammasini tushib ketdi, tushib ketishniki o'zi arablarning mana anladik.
Araplar işte deydiken. Sakiyan, şükran, hemden deydiken. Bunu deydi. Yani sakakallahu sakiyan ve şekertükü şükran ve hamidtükü hemden ve rakallahu ra'ya degan gap bu şerik amillarning hammasini yapıp ketdi u yerda. Tushib ketdi. Mushta ish cho ba deydi. Bunu apırıp Sakyani Araplar tushirib etibdi. Onun amil anda bo'lgandiki, memma mapilniki, mapil mutlaqniki pilni tushib, o'sha zarbanday yoki nasranday deb zarban deb qo'ysam u xato bo'ladi endi. U qiyos emas, shuni ham arablardan ansab bir yerdan ha zarbanday ekan u deb desak, o'shaning o'zida bizman degan zarbanda bir gap qilsak yo kitob yozsak u to'g'ri bo'ladi. Bu muslim emas, u durustchu emas. Ve ahir davana elhamdülillah.